Bu retrit bo'yicha bo'lgan videomiz ikkinchi qismi. Bizda zavtrak qirg'izlangan, obed ujin qirg'izlangan. Faqat 6 kungi retritimizda obed yo'q. Ya'ni zavtrak bor, ertalabki nonushta, kechqurungi ovqat bor, faqat obed yo'q. 6 kungi mashg'ulotimizda. Unga sabab bor, sababi biz tog'da bo'lamiz-da, oyoqda hech qanaqa obed qiladigan joy bo'lmaydi, chunki biz mashg'ulot bilan band bo'lamiz, lekin ovqat olib keltiramiz. U ovqat olib keltirishimiz uchun o'zimizdan pul yig'ishimizga to'g'ri keladi. Yo'da ovqat juda ham arzon. Gruziyada xuddi O'zbekistonga o'xshagan ovqat bilan umuman muammo yo'q. Ya'ni ovqatga ozgina-ozgina pul tashab, zakaz qilib olib keltira olamiz, lekin o'zimiz borib ovqatlanib kela olmaymiz. Shuning uchun 6 kunga ovqatga sizga alohida pul kerak bo'ladi. Retritga obязательно albatta sizga yoga kovrik kerak bo'ladi, yoki kovrik bo'lmasa shu kovrikka o'rnini bosadigan biror bir narsa. U katta sochiq bo'lsa ham bo'ladi, yoki plet bo'lsa ham bo'ladi-da. Albatta kerak, kupalnik kerak bo'ladi bizga, biz cho'milamiz. Aynan mana bu svetoy istoshiklarda cho'milamiz, shasharalarda cho'milamiz, tozalanamiz. Shopping qilishingizga pul kerak bo'ladi, agar teatr konsertga kirish ehtimolimiz bo'lsa, unga pul kerak bo'ladi alohida. Qolgan pullar hammasi kirgan, ya'ni u bizani turagentstvaga beradigan pulimiz ichiga qolgan hammasi sayohatni pullari kirgan, retrit puli alohida. Qolgan administratorlardan so'ravasiz bo'ladi. O'zingiz bilan albatta boshingizga shlyapa, quyoshdan krem olish kerak bo'ladi, kupalnik, erkaklarga plavka obязательно. Daftar, ruchka, sumochka biz o'zimiz beramiz, sizlarga har bir yilga o'zimiz tarqatamiz. Qolganlari уже yana gaplashilinadi. Retritga pul to'laganingizdan keyin administratorlar sizni guruhga qo'shib qo'yadi. Guruhda albatta boshqatdan qaytaramiz nima olish kerakligini. Demak, ozgina shoshish kerak bo'ladi. Retrit 9-da boshlanadi. Qachon uchib borishingiz farqi yo'q. 5 kun oldin uchib borasizmi? 1 hafta oldin uchib borasizmi? 9-da o'sha yerda bo'lsangiz bo'ldi. 9-da boshlanadi retritimiz. Chimkent orqali uchib borasizmi? O'zbekistondan uchib borasizmi? Uni farqi yo'q. Qaysi davlat orqali uchib borasiz, uni farqi yo'q. Siz qayerda yashashingiz ham farqi yo'q. Gruziyada 14 kun biz bilan birga bo'lsangiz bo'ldi. Oxirgi paytlar mana Ukrainadan, Rossiyadan bizga qo'shilishgan ishtirokchilar. Shuning uchun bu retritimiz juda kuchli bo'ladi. Siz o'zingiz xabaringiz bor, men yaqinda o'zim Gruziyaga borib keldim alohida retritga. Bu retritga borganimda yana o'zim uchun juda katta ochish qilib keldim, juda katta o'zgarishlar olib keldim, juda katta kuch olib keldim, juda katta yer bilan ulanib, katta informatsiya oldim. Aynan Gruziyani yeridan. Shuning uchun bu bilimlarni hammasi bilan bo'lishishga tayyorman siz bilan. Faqat o'ynashga, dam olishga, vaqt o'tkazishga kelmasangiz bo'ldi, chunki o'tkaza olmaysiz vaqt. Ko'ningiz qolib ketadi, sababi faqat ishlash uchun bo'lsa, bemalol retrit sizga ochiq. Hamma men bilan retritga borganlarning hayoti уже umuman boshqacha. Biz уже ular bilan umuman boshqa uravinda, boshqa darajada gaplashamiz. Hayoti polnosti o'zgarib ketgan. Iloji yo'q o'zgarmasligi. Men shunaqa ishlayman, iloji yo'q. Qo'ymayman. Xolijoningizga qo'ymasdan ishlayman. Shuning uchun bu retritimiz juda ham boshqacha bo'ladi. Bu retritdagi jarayonlar hali hech qachon bo'lmagan. Sababi men hozir o'zim ustimda umuman boshqacha ishlayapman. Aynan shu natijalar uchun men hozir mana shu balida o'tiribman-da. O'ntor kun retrit qiladigan masterlar juda kam. 14 kun retritga o'zi juda ham katta kuch ketadi. Shuning uchun men juda uzoq tayyorlanaman retrit o'tkazishga. 14 kun davomida sizni bitta jarayonda ushlab turish, o'sha jarayondan olib chiqib, oxiri natija bilan qo'yib yuborish bu juda ham katta kuch kerak, masterga kuch kerak. Shuning uchun в основном retritlar 7 kun, 10 kun o'tadi, uzog'i bilan 12 kun o'tadi. Men unda katta natija ko'rmayman, men faqat shu 14 kunlik retritlarda ko'raman katta natija. 14 kunda bor natija va zo'r natija. Bu retritimizni narxlariga sayohatlarimiz kiradi. Ya'ni sayohat, aylanishimiz, juda ko'p sayohatimiz, sayohatlarimiz просто Gruziyani ko'rish uchun qilinmagan, ya'ni turistikiy poyezdkalarimiz. Bu Gruziyani просто ko'rish uchun emas, bizga просто ko'rish kerak emas. Biz yoqda ishlaymiz, har bir borgan joyimizda ishlaymiz. Shuning uchun tayyor bo'ling shu narsalarning hammasiga.
Albatta raqs, albatta ertalab sport va ertalab vaqtli turishimiz shart bo'ladi. Qiynalsak ham, charchasak ham vaqtli uyg'onishimiz shart. Chunki vaqtli turib olamiz biz energiyani, vaqtli turib dixatelni praktikalarni qilib kuchga kirib olamiz. Shuning uchun bu juda ham shart bo'lgan narsa. Shularni hammasiga tayyor bo'lsangiz, men sizni kutaman. Retritda administratorlar biz bilan birga bo'lishadi. Вот, men sizlarni agar qalbingizga sayohat xohlayotgan bo'lsangiz, qalbingizni tanlayotgan o'zim kimman degan savolingiz bo'lsa, marhamat retritga aynan shu savolga javob topib, butunlay ildizigacha anglab qaytasiz. O'zingiz kimligingizni anglamoqchi bo'lsangiz, men bilan yakkama-yakka ishlamoqchi bo'lsangiz, 14 kun davomida mani energiyamda katta-katta natijalar olmoqchi bo'lsangiz, добро пожаловать, marhamat retritga sizni kutaman. 9 avgustdan boshlab 23 avgustgacha men va mani komandam siz bilan ko'rishguncha, uchrashguncha Gruziyadagi retritdan umuman boshqa inson bo'lib qaytguncha xayr.